gel. Biz bilen bu sengiz, etasız rahmet. No, no, dikkat, dikkat bu zor bekar. Biz bilen bu sengiz, etasız rahmet. Oh, no, yeah. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Eng zo'r telekanal, ya'ni Zo'r TV telekanalini qadri baland tomoshabinlari. Voy, kayfiyatlar juda ham a'lo, lekin men hozir raqsga tushib, kulganim bilan hozir ichim qizib turibdi. Nimagaki Jahongir Xo'jayev kechga qolyapti. Nimaga bilmayman, lekin kecha kechqurun gaplashganimizda Jahongir Xo'jayev Zo'r bekat ko'rsatuvi haqida juda ham katta yangiligim bor, diyor. Ertaga ko'rsatuv boshlab turasan dedi, lekin nimagadir kechga qolyapti. Hozir bu bekatdan ham, ya'ni bu vagondan ham qarayapman, hech kim kelmayapti. Mehmonlarimiz kelguniga qadar kelsa bo'ldi ish qilib. Mana hozir metroni ovozi eshitilyapti. Demak, Jahongir Xo'jayev endi kelyapti. Aziz do'stlar, Jahongir Xo'jayev hozir kutib olamiz. Boshqatdan yana bitta salomlashib, hozir mehmonlarni kutib olishni boshlaymiz. Qani, ko'ramiz. Assalomu alaykum! Zo'r bekat ko'rsatuvi yana efirda aziz do'stlar. Voy, voy, voy. Qanaqa Zo'r bekat? Salom aleyküm. Jahongir Xo'jayev qani, Jahon qani, Abbos Xo'ja Akram. Aristokratlar jamoasi a'zosi Abbos Xo'ja Akram, qarshisidagilar. Diyorbek, Jahon qani? Endi aktyorlik mahoratini ham dabdala qildingiz hozir. Nega? Jahonning o'rnini bildirmaslik uchun men hozir shunaqa salomlashgandim. Jahonning o'rnini nima bildirmaysiz? Jahonning o'zi kelish kerak-ku, birga olib borishimiz kerak Zo'r bekatni. Xabaringiz yo'qmi? Nimadan? Tinchlikmi ish qilib? Aziz do'stlar. Ishqilib tinchlikmi? Yo'q, hammasi joyida. Aziz do'stlar, Jahongir Xo'jayev hozir Zo'r bekat ko'rsatuvini keyingi mavsumiga, ya'ni yangi mavsumiga chet eldan mashhur san'atkorlarni olib kelgani aeroportda hozirgina uchib ketdi. Ha, bo'ldi. Demak, yangi mavsumimizni metro kutish bilan emas, samolyot kutish bilan boshlar ekanmiz-da. Albatta, Zo'r aeroport ko'rsatuvi bo'ladi endi. Xo'sh, bo'lmasa haligi kampir qani, desa o'rniga man deysiz-ku. Shunaqamisiz? Ha, bildirmaskarga qo'yamiz. Xo'sh, aziz do'stlar, bugun aristokratlar jamoasi a'zosi Abbos Xo'ja Akramov bilan birgalikda Zo'r bekat ko'rsatuvini birgalikda olib boramiz. Nima deysizlar? Bo'ldi. Ketdik, ana metroni ovozi eshitilyapti. Qani ko'ramiz. Qaysi ijodkorlar bugun bekatimizga tashrif buyurishadi? Qani ko'ramiz. Ko'ramiz. Qaysi ijodkorlarimiz? Ha! Ustoz san'atkor Behzod Muhammad Karimov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsiz? Navbatdagi san'atkor Dildora Bekjonova. Assalomu alaykum. Ajoyib, ajoyib, ajoyib. Nazokat Abdurahmonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Marhamat, joyingizni egallab olishingiz mumkin. Gap so'z yo'q. Hozirga tashrif buyurgan ijodkorlarimiz ham teatr, ham kino, ham dublyaj aktyorlari. Guldirroz qarshi chap qo'yamiz. Rahmat, rahmat. Nimagaki kinolarni maza qilib, miriqib, berilib ko'rishimizga aynan shu ijodkorlarning o'rni, hissasi juda ham katta. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Behzod aka, ustoz, ko'rinishingiz juda ham zo'r ko'z tegmasin. Zo'r bekatda sizlarni ko'rib turibmiz. Metroda ko'p yurib turasizmi? Ancha bo'ldi. Qachon oxirgi marta metroga chiqdingiz? Faqat to'g'risini ayting. To'g'risini aytsam, bir 8-9 yil bo'ldi shu uzoq safardan kelganimda sog'inib bir kirib chiqdim, qizim bilan aylanib chiqdim. Aha. Yer ustki metrosiga hali chiqmadingiz? Yo'q, yo'q, yengilarida hali bo'lgan. Tushunarli. Sanjar aka, siz qachon metroga oxirgi marta tushdingiz? Endi men metroga tushib turaman, to'g'risi oxirgi marta qishda qor yog'ib galalayot bo'ldi-ku. Ha, o'shanda mashina haydashga qo'rqadigan payt. Dublyajga kelib qo'ygan edim. Keyin Hamza metrosiga borishim kerak edi, qo'rqdimda. Keyin o'sha metroda borib, keyin uyimga ham metroda ketdim keyin. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Bizning go'zal ayollarimizchi? Nazokat aka? Taxminan 1-1.5 yilcha bo'lib qoldi. 1.5 yil oldin, demak, siz mashina olmagan bo'lgansiz. To'g'ri. Mashina olganim reklama qilib qo'ydim. Dildora Bekjonova. O, Dildora Bekjonova. Tanishi?
Dildora Bekjonova. Diyorbek Bekjonov. Sizga tanishmas. Opa ukamisizlar? Yo, bizi familiyamız bir xil. İsmimiz bir xil demak. Ota bir, ona bir. Ota bir, ona bir, ha? Ota boshqa ona bo'laymi? Yo'q. Ota bir ham, ona ham bir, ota ham bir. Mana opam bo'ladi, hurmatli teletomoshabinlar. Shuncha paytki sir ochildi mana. Ha, shuncha paytki sir ochildi. Dublyajda ko'rinmasdan turib ovoz berardi. Endi unaqa desam, lekin Toshkent telekanalida ham chiqadi. Shuning uchun Dildora Bekjonovaga qarshi kelinglar. Opamga qarshi kelinglar. Tanishtirish boshqacha bo'ladi. Endi men bu savolni bersam sal xatoroq bo'ladi. Lekin tomoshabinlarimizga qiziq. Qachon oxirgi marta metroga chiqdingiz? Studentlik paytimdan ham, o'sha litseyda o'qib yurgan o'quvchilik paytimda ham ko'p foydalanardim. Bilasizmi, metrolarda biz ovoz bergan yoki qandaydir o'sha reklamalarga ovoz bergan vaqtimizda metroda ketadi-da o'sha ovoz. Kesekin o'tib ketaman. Odamlarni qanday tomosha qilayotganini ko'raman. Qandaydir bir boshqacha zavqda bu. To'g'rimi ustoz? O'zingiz ovoz, o'zingiz metroda eshitib, qanday desam ekan, qanday tomosha qilishyapti, qanday qabul qilishyapti deb sekin zimdan qarab o'tib ketaman. Hozir bitta sirni sizlarga fosh qilmoqchiman. Tele tomoshabinlar, Zo'r bekat ko'rsatuv muxlislari, agar mumkin bo'lsa, Zo'r bekati degan ovozni bizni bekatimizga yozilgan ovozni bitta eshittirsiz. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Zo'r bekati. Vagondan tushayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda Jahongir va Diyorbekka xabar bering. Ogoh bo'ling. Endi xuddi shu ovozni jivo eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Ehtiyot bo'ling. Eshiklar ochiladi. Metroda assalomu alaykum salom berilishini endi eshitdim. Uzr. Metroda salom berilyapti do'stlar. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Keyingi bekat aristokratlar bekati. Gap so'zi. Gap bo'lishi mumkin emas. Behzod aka, ustoz, sizga jo'natishdi bu savolni. Ko'plab o'zbek filmlarida ham rol ijro etib kelasiz. Sizningcha qaysi biri sizga osonroq? Dublyaj, kino, teatr. Qaysi biri yaqinroq sizga va qaysi biri qiyinroq? Endi o'zi hammasini o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Lekin menimcha dublyaj bir jihatdan qiyinroq bo'lsa kerak deyman. Bu yerda chunki ham holat bo'lish kerak, ham o'sha lablashtirishimiz kerak, ham texnik jihatdan qarab turishimiz kerak har bir ishimizga, ham ikkalovini haligi baravar olib ketish juda nima deydi, diqqatni yaxshigina e'tiborni jamlab ishlashimizga majbur qiladi. Bu miyani charchatadi, to'g'risi. Misol uchun sahnada yoki syomka maydonchasida biza qanaqadir sal bo'lsa ham erkinroq. Asosan o'sha holatimiz to'g'ri bo'lsa, fikrni yaxshi yetkazib berayotgan bo'lsak, ijroyimizga qaraymiz. Dublyajda ham ijro, ham aktyorlik mahorati, ham o'sha texnik tomoni, lablashtirish degan masala ikkalovi parallel ravishda olib borilishi kerak. Bu qiyinroq deb o'ylayman. Tushunarli, rahmat. Sanjar aka, oxirgi payt kinolarda kam namoysiz. Nima? Buni sababi nimada? Vaqt yo'qligidami yoki ssenariy yaxshi siz xohlagandek ssenariy yo'qmi? Juda ham to'g'ri aytdingiz, vaqt masalasi. Keyin boyagi o'sha rol qanaqa tushishi borasida men hozir oxirgi payt oxirgi o'ynagan kinoim shu Nazira Jahongir Qosimov suratga oldi, eng oxirgi o'ynagan film. Endi hozir yana telefilmdan seriallarga takliflar tushdi. Hozir bir nechtasida bandman. Demak, hozir yangiliklar bor, ijodiy yangiliklar. Bo'ladi, xudo xolasa. Endi agar Sanjar aka rol o'ynasalar, kim Sanjar aka ovoz beradi? O'zim. O'sha masala juda qiynaydi odamni. O'zim. Kim ovoz berar ekan Sanjar aka? Yo'qlik keyin chiroyli ovoz sohibsiz qolib ketadi. Yo, o'zim. Yo, agar o'zingiz ovoz bermasangiz, kim ovoz berishini xohlardingiz? Yaxshi. Kimga ovoz berasiz, sal boshqacharoq bo'ladi-da, jahon realni ko'rsatib. Bitta voqea bo'ldi. Bitta serial syomka qilingandi, men Turkmanistonda safarda bo'lib qoldim. Kelsam, u dublyaj bo'lib efirga uzatilgan ekan, unda Sanjar aka Sadullayev ovoz bergan ekanlar. Yaqinda yana bitta voqea bo'ldiki, Malak degan bitta serial olindi, unda oxirida kichkina rol o'ynab qo'yuvdim, undan oldin bittasiga ovoz berib kelayotgandim. Unda keyin menga Aziz Latipov aktyor ovoz berdi. Yaxshi aktyorlar, Aziz aka. Tushunarli. Dildor opa, Diyor opa, sizlarga sizga savolim bor.
Ko'plab o'zbek kinosida yosh aktrisalarga ovoz bergansiz, ya'ni ularni tanilishida hissangizni qo'shgansiz. Zarina Nizomiddinova, Yulduz Rajabova, Asal Shodiyeva. Qo'ldan kelgancha. Juda ko'plab. Hech shular kelib rahmat deb sizga minnatdorchilik bildirib shunaqa ketgan joyi bormi? O'zi xabar bo'ladi-yu, to'g'rimi ularni? Juda ham bir ko'nglimdagi gapni savolni berdingiz. Tochkasiga urdi. Ha, juda ham tochkasiga urdi deydi-ku. To'g'risini aytsam, Yulduzxon bilan ko'rishganimizda rahmat opa, juda ham chiroyli ishlabsiz. Yaxshi ishlabsiz, menga juda ham yoqdi deganlar. Keyin Sevara Soliyeva ham opajon, hatto bizni siz o'zingiz gapirganmisiz deb bizni ajrata olishmayapti. Sen o'zing ovoz berdingmi deb so'rashyapti. Rahmat sizga deb ular ham rahmat aytganlar. Muqaddasxon Sadullayeva ham opajon, siz ovoz bering, sizni o'sha qochirimlaringiz, o'sha hamma meni qiliqlarim o'sha yondashuvimga sizni yo'nalishingiz tushar ekan. Siz ovoz bersangiz xursand bo'laman. Deganlar, hattoki Gulchehra xonim Sadullayeva ham onalari siz ovoz bering, juda chiroyli, yaxshi tushibdi deb e'tirof qilganlar, e'tibor qilganlar, juda ham xursandman bundan. Endi Zarinaxonga keladigan bo'lsak, Zarinaxon meni g'oyibona tanisalar kerak. Chunki ko'p intervyularda aytib o'tar ekanlar. Lekin ko'rishmaganmiz, telefonlashmaganmiz. Hayotda ham ko'rishmaganmiz. Nasib qilib qolar. Sog' bo'lsalar bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Behzod aka, ustoz, siz uchun ovoz berayotgan kinoingizning janri qay darajada muhim? Yo buning ahamiyati yo'qmi? Jiddiyroq filmlar bo'lsa deyman, chunki komediya juda katta kuch talab qiladi. Komediyada endi bidir-bidir qilib gapirishadi, tez gapirishadi, boshqa bo'ladi, u ko'proq talab qiladi, ham mahorat, ham mana bu nima deydi, operativni pamet deydimi, operativga yaxshi ishlash kerak edi. Ayniqsa komediyalar juda tez gapiriladigan komediyalar bor, ustma-uz gapiradi, u biz uchun sal qiyinroq. Keyin o'sha xarakterlarni yarki-yarki qilib, haligi yorqin qilib ajratib berish kerak. Ochig'ini aytganda, osonlik jihatidan jiddiy filmlar osonroq. Aynan shu joyda qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Behzodaki bilan ko'pincha endi yoki ular birinchi keladi, yoki men birinchi, ulardan keyin men. Xuddi shunaqa to'g'ri kelib qoladi ko'pincha O'zbekiston kanalida Ali Mardonaki dublyaj rejissyori bilan ishlaganimizda rolga kelib qoladi endi. Erkaklarni obrazi. Endi bunga men ojizlik qilaman desa, yo'q, bu haqiqiy erkak. Hozir Behzodaki kelib ovoz berib ketadi dedi. Haqiqiymi deb qo'yadilar. Erkak birga ovoz berib yuboring deydi. Men haqiqiy erkakmi ish qilib deb qo'yaman. Shunaqa gap bor. Aynan qiziqarli shartga navbat berish vaqti keldi. Demak, xonimizga adrenalin yugurtirishimiz kerak. Qiyin emasmi ish qilib? Yo, qiyin emas. Demak, aziz do'stlar, bizda qiziqarli shart. Marhamat. Shunchaki 220 volt tokimiz bor, xolos. Navbatdagi mehmon san'atkorlarimiz bilan ilk qiziqarli shartimizdamiz. Shartimizni tushuntirib o'taman, qonun qoidasini. Hozir mana rangli, har xil rangli suvlar turibdi. Bu yerda koptokimiz bor. Koptokni otamiz. Aha. Koptokni otamiz. Koptok qaysi rangli suvga tushsa, aha, o'sha rangli mana usti likopchalarimiz yopib qo'yilgan, o'sha rangli qog'ozi ustida turgan mahsulotimizni tanovul qilishimiz kerak bo'ladi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Suvga koptok, qaysi rangli suvga koptok tushdi, o'sha rangdagi likopchani ochamiz va ichida turgan mahsulotni tanovul qilishimiz kerak bo'ladi. Tushunarli. Endi men ustozlarni hurmat qilgan holda siz ham aytingda haqiqiy erkak boshlaydi. Shogird ustozdan o'tmasa deb shogirdga berib yuboring. Yo, men lekin hali nima deydi, rollar qizg'anish degan narsalar bor, mana teatrlardan kelganda yoshlarga yo'l berishmaydi. Men yo'l beraman. Rolni qizg'anadim. Bunaqa odamlardan emas. Bunaqa ustozlardan emas. Bunaqa ustozlardan emas. Men shuning uchun yoshlarga yo'l. Bemalol. Xo'p, bo'ldi. Mana masofadan turib, Sanjar aka, masofadan turib otib tushirsangiz bo'ladi. Stol solga tushsin. Ha, shetda mana yaqinroq kelib turib otdingiz, qaysidir rangli suvga tushsa, o'shani ochamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Tushunarli. Tayyormisiz, Sanjar aka? Tayyorman. 1 2 3 ketdik. Qani? Xo'p, yaxshi. Yaxshi mana, mana. Xo'p. Qani tushiramiz? Voy, voy, voy! Qani qaysi rangga tushardi? Vay! Qora rangga tushdi, qora rangga tushdi.
deb hisoblaymiz. Kechadan qaytib keldim. Qora rangni ochamiz. Qat. Da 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 da. Bu eng zo'ri. Buni bittasini o'zingiz yeysiz, bittasini farzandlarga olib ketasiz. Bittasini? Bitta yeb ko'rsangiz bo'ladi, mana. Qoshiqlarimiz bor. O'zini qoshig'i bor ekan. Hop. Bismillah. Yoqimli ishtaha. Zo'r. Endi ustozga ala, marhamat deyapti aka. Sanjar, ko'rdingmi? Ustozni aytganini qilsang qanaqa shikolatlaysan? Ustozni aytganini qilsang kam bo'lmaysan. Hop. Qani boshladikmi? Ustoz endi qorani mo'ljallashga harakat qildi. Ketdik. Aha. Qizil. Qizil. Qizil rangli. Qat. Opa! Nima ketchupman? Qani bo'lmasa. Shogird aytganini qilish kerak edi. Senga ham ko'rsatdinglar. Tatib ko'rsangiz bo'ladi. Chili ketchupman. Tatib ko'rsangiz bo'ladi. Da. Tatib ko'rsangiz bo'ladi, bemalol. Ustozi, ustozi. Tuzi qalay bo'pti, tuzi qalay bo'pti dedi. Sal kamroq olganman. Ustozi aytganiqigina qilganini qilma. Yaxshimi? Yo'q, o'zi men ketchup yaxshi ko'raman. Ketchup. Bo'ldi, tushunarli. Yaxshi. Chilimi shirinli bo'lmasdi. Sanjaraga keling. Achiq. Achiq. Achiq, umuman achiq bilan yaxshi. Davom etadimi? Davom etamiz. Opa! Yaxshi, yaxshi. Ketdi, ketdi, ketdi. Da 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 da. Qara, shokoladdagi. Da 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 da. Aha! Menimcha shokoladdan keyin zo'r ketsa kerak. Ana sizga tabiiy chili. Ognimli shokolad. Ognimli shokolad. Mana. Shokoladni qancha yegan bo'lsangiz, qalam bir yaxshi chiqadi. O'ylasangiz bo'ladi, Sanjar aka. Ya bo'lsin. Yaxshi. Davom etamiz. Ustoz, sizga aliz endi. Aha. Ya. Nima bo'ladi? Yo, ha u. Xavas ketdi. Qaribmi, farqi yo'q. Ha, yo'q, endi bari. Ustoz, marhamat. Xavas ketdi. Marhamat. Marhamat, men o'zim. Achiq bilan yaxshi kelsam. Qayta-qayta ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Hozirgina achiqqa yaxshiman deyotgandilar ustoz. Hozirgina tatib ko'rsangiz bo'ladi. Qoyil. Achiq bilan yaxshi kelishar ekansiz-a lekin. Gap bo'lishi mumkin. Gap so'z yo'q. Yana yashil rangga tayyormisiz Sanjar aka? Marhamat. Oxirgi so'nggi imkoniyat. So'nggisi. So'nggi imkoniyat. Sanjar aka, sarig'iga mo'ljal oling. Vo, Dugor opa. Vo! Spet zakaz. Zakaz bo'ldi. O'rtalar spet zakaz. Sarig'i ochamiz. Sab sarig. Nima alamiz bo'lsa nazokat abaga murojaat qilaverasiz. Tishlab yeyiladimi bu ham? Ha, tishlab. Yo'qmi ishtaha Sanjar aka. O! O! Haligi video esimga tushib ketdi. Yosh bolalarga shu limon berib videoga olishgan. Sanjar aka krupni qilib olinglar. Gap so'z yo'q. Davom etamiz. Endi shavollarimiz Sanjar aka. Yuzim burishib ketdi. Shokolad, shokolad, shokolad qon beradi. Yarimdori mikrobni kesadi. Limon immunitetni oshiradi. Siz kasal bo'lmaysiz endi. Rahmat. Behzod aka, so'ng ko'rinish. Marhamat, so'ng ko'rinish. Behzod aka, opa qaysinga? Nazaga deb. Hop, hop, opa! Zo'r. Zo'rsiz. Nima ekan u? Kasha. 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 Nima? Dublaj hozir o'zbek tilida ko'rsatib kerak. Ustoz, manga ko'p baribir. Yo'q, atrofdagilarni o'ylayapman hozir. Bugun dublajda ovoz berishga kechqolar. Chisnokmi? Bo'ldi. Voy, chisnokmi? Voy, o'lmas. Bugun dublajlar yo'q ekan. Bu ham immunitetni ko'taradi aziz do'stlar. Chisnok. Diqqat qiling. Sal narroq o'tirasiz endi yonimda. Bo'lar? Bo'ladi. Ha, bo'ladi. Gap so'z yo'q. Men o'zim o'ylayotganim yo'q. Ustoz san'atkorlarimizga hech qanaqa aldov yo'q.
haqiqatdan yishvatdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ustoz, siz o'sha gapingiz bor ekan-ku dublyajda haqiqiy erkak ish qilib ovoz beradigan person. Siz hozir shartimizda haqiqiy erkak edigan narsalarni yeb berdingiz. Faqat uchalasi ham, uchalasi ham achiq narsalar bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas va sizlarga ko'tarinki kayfiyat uchun tashakkur degan holda hamkorimiz Qalbinur mebel fabrikasidan 500 ml sertifikat bu sizga va yana bir 500 ml sertifikatimiz Sanjar aka bu sizga qabul qila olasizlar. Kattakon rahmat. Bu nima rost ekanmi yo? Yo bu rost ekan? Yo, yo'q. Borsanglar shunda. Ha, rost ekan. Mebel. Ya, qoyil, qoyil. Mebeldan 500 ming so'm skidka beradi. Ha, albatta. Yo, agar kelishsa pulini ham berishadi, sizlar borsanglar. Kelishiga qarab. Demak, aziz do'stlar, qiziqarli shartimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz esa davom etamiz. Ketdik. Sanjar aka, institutda tahsil olgan vaqtlaringizda kafe barlarda qo'shiq ham kuylagan ekansiz, mana shunaqa fakt ham bor ekan. Bor. Qo'shiqchilik sohasi demak sizga begona emas. Yo'q. Nimaga hozir davom ettirmaysiz? To'g'ri bekitmayman. Kafelarda, restoranlarda institut o'qib yurgan paytimda kechqurunlar ishlardim. Aha. Ya'ni DJ deydimi? Talabalik vaqtlaringizda. Talabalik vaqtlarimda ishlardim. Undan keyin ham 1-2 yil ishladim, gap ochig'i. Aha. O'shanda baribir o'zimizni eplashimiz kerak. To'g'ri. Boshqa qilishimiz kerak. Tirikchilik degan narsa bor. Shunaqa davrlarda o'tganda, shu ashula aytib yurgan paytimda endi sekin-sekin shu DJlik qilib bitta-bitta ashulalarni aytish boshlagan paytimda keyin shu ashula aytish ishtiyoqlari ham yo'q bo'lmagan, paydo bo'lgan. Endi bizni teatrimizda ham shunaqa spektakl qo'yildi. Ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Bahodir Yo'ldoshev teatrimizda Arshim Mavlon degan spektakl qo'ydilar. O'shanda Asqar rolini taklif qilganlarida ham ashula aytish ariyalari bordi. Maza qilib o'ynadim. To'g'ri qiyinchiliklar ham bo'lgan. Eshitamizmi? To'g'ri qatori eshitdingiz Sanjar aka? Hali qo'shildi. Tomoshabinlarimizga eksklyuziv. Endi bu boyagi asartidan keyin qanday bo'lar ekan? Ye, zo'r bo'ladi. Va lekin Behzod aka ozgina chekinish qilmoqchimanki, qoyil qolamanki, mana shu ko'rsatuvni olib borishingizga. Haqiqatan uncha-muncha baland notadan gapirishadi-da, agar e'tibor qilgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum. Shu nota to'xtamaydi, tugamaydi. Charchamaysizlarmi, deyman-ku. Biz dublyaj aktyorlar. Menga ham shu savol keldi xayolimga. Charchab qolishmasmi keldim. Ana, Behzod aka chiqing. Assalomu alaykum. Qarsanglar, oxirgacha men charchab qolaman, bor-ku. Sizlarga men qoyil ofaring ko'rsatuvlarni kuzatganimda shunaqa narsa paydo bo'ldi-da. Ozgina ovoz bersangiz ham yoki boshqa qilsangiz, ba'zi payt tomog'ingiz bo'g'ilib qoladi. Lekin hech bir bunaqa narsani ko'rmaganman. Yo, siri mana shunaqa asartilarmi? Ya biz tug'ilganda shu tanalizda yig'laganmiz-da o'sha. Eng qizig'i to'g'ri, gapingiz to'g'ri, siri asartilarda ham bor. Lekin eng qizig'i biz dublyajga kirsak charchab qolamiz. Mayli, agar iloji bo'lsa, ruxsat bersanglar agar. Albatta, albatta. Ijroda. Eksklyuziv. Eksklyuziv Sanjar Sattorovdan. Zo'r bekatida zo'r qo'shiq. Estradamizning yorqin yulduzi Sanjar Sattorov. Bo'li yor qo'lida ko'zayov. Suv olar ko'zin suzayov. Omon yo. Ko'p vaqt bo'ldi sevganimni aytolmayman shu qizga ey omon yor. Ko'p vaqt bo'ldi sevganimni aytolmayman qizlarga ey omon yor. Rahmat. Bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Voy xizmatlari bo'lsa mana shu nomerlarga. Hozir ko'zimizni yumib qo'shig'i eshitsak, xuddi anu kinolardagi qahramonlar ko'zi haqida ashula aytayotgandek bo'ldi. Gap so'z yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Chunki ovoz kino orqali quloqqa kelgan. Sizdan baribir muxlislaringiz, bizni tomoshabinlarimiz bu yo'nalishdagi qirrangizni balki ko'rishmagandir. Eksklyuziv bo'ldi. Rahmat sizga, tashakkur. Xo'sh, menimcha hozir bu qo'shiqdan keyin Abbos Xo'ja bu qo'shiqdan keyin yana adrenalin qiziqarli shartimizga o'tamiz. Albatta. Biz ham juda qiziqib turibmiz. Endi ko'ramiz hozir shartga qarab. Shartga. Sanjar aka. Aziz do'stlar, asartli bo'ladimi? Asartli bo'ladimi? Ketdik qiziqarli shartga bo'lmasa. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olamiz. Ikkinchi qiziqarli shartimizda bizda go'zal ayollarimiz, go'zal qizlarimiz. Endi shart sizlarga begona emas. Albatta. Shartimiz dublyaj sohasiga bog'liq. Hozir sizlar ko'zingizlarni yumib turamiz. Va ekranimizda, monitorimizda
aynan mashhur filmlardan, mashhur eski filmlarimizdan qisqa joylari ketadi. Aynan aktyorlarimiz, dublyaj aktyorlari o'sha joyda kulib bergan joylari ketadi. Kulgi joylarini qirqib chiqqanmiz biz mashhur kinolardan. O'sha kulgiga qarab qaysi aktyorni ovozi ekanligini topib berishingiz kerak. Kimda kim? Kimda kim? Javob bera olmasa yoki da javobda adashsa Abbos Xo'janing qo'lida ajoyib braslet bor. Buni sizlargacha kelgan, sizlardan oldingi san'atkorlarimizdan ham qo'lladik, sizlarda ham qo'llaymiz. Bitta haligi nima desa bo'ladi? Vibratsiya bo'ladimi? Yo, vibratsiya bo'ladi. Vibratsiya bo'ladi, vibratsiyadan keyin ancha o'zingizga kelib qolasiz. Yo, vibratsiya faqat to'kli. To'ki, 200 degandim men. Xolingizdagi mikroblarni hammasini qo'lingizda qolib ketdi. Xudoyim. O'chirib yuboradi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'sh. Kim birinchi topishga ham o'ynaymiz bu narsani? Kim birinchi topmasa, topa olmagan ishtirokchimizga to'k yuboramiz. Nazokat opa, tayyorsizlar? Demak, birinchi kulgi, ya'ni o'sha mashhur kinodan mashhur aktyorlarimizni bergan ovozda kulgisini eshitamiz va birinchi bo'lib topganga jazodan qutulib qoladi. Birinchi bo'lib topgan ishtirokchi. Ketdik. Marhamat. Kim ovozi? Kim birinchi topadi? Kim ovozi? Aha. Nima? Aha. O'tkuri. Kim? O'tkuri. Yo, aktyor ismi kerak. Serial O'tkuri filmidagi hali O'tkurini nimasi bo'ladi-ku? Pochchasi. Ismlari nima edi ya? Yo, hop, ismini ayting, ismini ayting. Hozir. Nazokat opa, siz ham tezroq harakat qiling, kim birinchi topishga? Ikkalovsiga ham beramiz, agar topisha olmasa. Aha. Aytsam, men pasman, bilmayman. Yo'voy, to'kdim bo'ldi. Taslim bo'ldilar. Keling. Nazokat opa, sizni yangi yil bilan tabriklaymiz. Ne'mat Aminovmi? Ne'mat Aminovmidir, kim edilar? Hop, variantingiz? Variantingiz? Ne'mat Aminov. Marhamat qilib, sizni ham yangi yil bilan tabriklaymiz. Voy! Aha. Yangi yilingiz bilan. 2 3. Aha. Yaxshi. Davom etamiz. Ikkinchi kino topolmadinglar. Anvar Kenjayev va ovozlari edi, rahmatli ustoz san'atkorimiz. Keyingi navbatdagi filmimiz va keyingi navbatdagi ovoz. Xo'sh. Nima? Ravshan Solihovmi? Bingo! Toppa to'g'ri. Nazokat opa, Nazokat opa. Yangi yilingiz bilan sizni tabriklayman. Tug'ilgan kuningiz bilan. Qo'llaringiz. Tug'ilgan kuningiz. Albatta, tug'ilgan kuningiz bo'ladi endi. Qaysi hamma to'kda yeb ketsam kerak. Gap so'z yo'q. Acho, ikkinchisida acho o'rganib qoldilar. Gap so'z yo'q. Zarar yo'qmi keyin hech qanaqa? Yo'q, foydasi bo'lsa borki, zarari yo'q buni. Mikroqvat qiladi. Qondagi mikroblarni o'ldirib tashlaydi. Men to'g'risini aytaman, oldindan hozir hamma to'kimni yeb ketsam kerak. Davom etamiz. 3-chi mashhur ovoz va mashhur kulgi. Aha. Qani? Diyas Rahmatov. Bingo, topdilar. Nazokat opa, bardan baqvat turing. Nazokat opa, to'k uylarni olib ketadi shekilli. Bog'lab qo'ya qolinglar, Nazokat opaga. Bo'ldi, yaxshi. Yaxshilab diqqat qilib turasizlar monitorga. 1 2 3 ketdik. Voy! Voy! Bilmayman. Nahotki. Yana bitta qo'yamiz. Mana bilaman buni. Acaba adashib mikin? Yo'q-e. Bundan keyingi so'zni aytib beraymi, yordam? Yo, yo, yo. Xafa bo'lma, men o'zi shunaqa kulaman deydi. Topamadi. Voy, Matyoqov Matyonov. Topa to'g'ri. Matyoqov Matyonov. Lekin hozir ikkalovlariga ham bitta-bitta berib chiqamiz to'p. Nimaga deng? Chunki birinchi variantlari noto'g'ri edi, marhamat. Bo'ldi, boshqa. Bu topa ukali yo'q, tajribasi yo'q. Nazokat opa, tayyor. Voy, ha boshlamadi yo'q hali. To'xtang. Yo'q. Yo'q, keling. Hammasi yaxshi. Albatta, mayli. Nazokat opa. Yo'q, men ketdim. To'p kirib turdim. To'p. Boshmi turdi? Albatta, hop, ketdi. Keling. Qiynamanglar o'rtoq. Tomoshabinlarga. Voy, to'p. Opa ukali yo'q deyapman-ku. Shart yes shart. Nazokat opa. Bo'ldi. Voy. Qani o'rganib qoldinglar, bo'ldi. Yana bitta. Tayyor turinglar. So'nggi aktyorimiz, so'nggi kulish, so'nggi kino. Marhamat, diqqat qilamiz. Ayollar yo'qmi? Nima bo'ldi?
Vay, kırmızı zengi. Şu topağa bak dedi, vay be. Beni şot bir kötü bir kif. Bingo. Nasıl kötü be? Mayen oyla günümce dil doğru etip koydu. Dil doğru çıp tırsın. Yine bitti koy vereyim. Yine bitti koy vereyim. Yine bitti koy vereyim. Yine bitti, yine bitti koy vereyim. Bu nerede leken bu miydi de? Ya bu miydi, bu miydi. Nasıl kötü be topuş gerek yani. Adam bir bil arkasına oturup uzun kule vereyim. Nazar topuz. Kotarınki kayfiyat üçün. Pozitif kayfiyat ulaşganingizlar uchun tomoshabinlarga sizlarga minnatdorchilik bildirib qolamiz va hamkorimiz Qalbi Nur mebel fabrikasidan sizlarga ham 500 ming so'mlik sertifikat. Rahmat. Urilgan to'klarga rozi bo'lasizlar. Aziz do'stlar, biz esa davom etamiz. Ketdik. Sanjaraga qiziqishga. Qiziqishga bitta sana qo'yay. Prosta tak qiziqishga. Chunki ko'pchilik san'atkorlarimiz shu to'kdan bahramand bo'lishgan. Men nima dedim? Ustoz, shu tepalikka chiqmaylik dedim ha. Men necha marta yendim shu to'kni. Aytuvdim ha senga shu tepalikka chiqmaylik dedim. Gapirib turishing san'atkorlarimiz. Dildor opa, mana hozir dublyaj yo'nalishida ko'p savollar berdim. Endi sal boshqacharoq savol bermoqchiman. Sanjar akamdan bir qo'shiq eshitdik. Siz ham san'atkorlar oilasidansiz. Otangiz Aleksandr Bekjonov ham qo'shiq aytadilar, ham rol o'ynaydilar. Endi Diyorbek-ku har kuni repetitsiyada qo'shiq aytaveradi, aytaveradi. Rahmat kompliment uchun. Aha. Yo, bu maqtov. Siz ham qo'shiq aytasizmi? Shunaqa bir ijro qilib turasizmi qo'shiq? Qo'shiq aytish, raqs san'ati meni eng jonu dilim. Oo. Bir chiroyli bir voqea bo'ldi men uchun, meni hayotimda, ijodimda. Men uchun estalik bir qo'shiq sovg'a qilishdi. Ana. Dublyaj sohasida, ya'ni kuni kecha Aydinlar Qoraqalpoq filmini ovozlashtirdik. Birinchi men kuyladim, keyin Qoraqalpoq qizi kuyladilar, chunki Qoraqalpoq filmi haqida o'zbek qizi kuylashi to'g'ri emas degan qarorga keldik. Lekin juda ham xursandman. Men uchun ajoyib esdalik qo'shiq bo'ldi tekinga. Bo'ldi, bo'lmasa eksklyuziv, eksklyuziv. Albatta, eksklyuziv premyera. Dildora Bekjonova ijrosida ajoyib qo'shiq. Albatta, o'zbek qizidan Qoraqalpoqcha qo'shiq. Aydinlar. Marhamat, Aydinlar. Shartlar bajardik bu ijodkorlarimiz bilan ama Abbos. Albatta. Qo'shiqlar ham eshitdik eksklyuziv mana. Shartlarni bajardik, hammasi adrenalinga boy bo'ldi. Mana endi esa endi ko'rsatuv haqida fikringlar va muxlisinglar, tomoshabinlarga tilagingiz bo'lsa, marhamat. Sanjar aka.
Ben boya boşta etkendim. Hakikaten bu ko'rsatuvni kuzatgan paytimda sizlarni şu başka tempte gapirishingizga qoyil qoldim. Hali ham bo'lsa Jahongir yo'q. Tempi 20-30 foiz yo'q. Qoyil qoldim. Mana mana shu ko'taringki kayfiyatsizlarni hech qachon tark etmasin. Ofarin, qoyil qoldim. Haqiqatan mana shu go'zal, chiroyli, ajoyib mehmonlar kelaversin. Ko'rsatuv juda ham bardavom bo'lsa, mana siz aytingiz, yaqinda endi aeroportdan kutib olamiz deysiz, yangidan yangicha bo'ladi deysiz. O'sha yangi sonlarni ham kutib qolamiz. Rahmat. Muxlislarimiz sog' bo'lsin. Joningiz aman bo'lsin. Nazokat opa. Avvalambor taklif uchun katta rahmat. Hurmat qilib shunchalik ustozlarni oldida bizni ham e'tirof etganingiz uchun katta rahmat. Ijodingizga omad tilab qolaman. Muxlislaringiz bundan ham ko'payaversin. Hamisha elni nazarida, Allohni nazarida bo'linglar. Sog' salomat. Xuddi kino qahramonlari bizga tilak bildirayotgandek bo'lyapti. Juda ham xursand bo'ldik taklif qilinganimizdan, eslanganimizdan. Bu ukam nega uyga kelmaydi desam, mana birinchi uyida ekan. Bu ikkinchi uy emas, Zo'r TV kanali birinchi uy desak ham bo'ladi. Diyorbek uyga ham borib turgan. Ma'lumot o'rnida yana bir narsani aytib o'taman. Aristokratlar show konsert dasturi Xudo xohlasa bo'lib o'tadi. Shuning uchun bundan keyin uyga 11-gacha bormasam kerak. Nimagaki har kuni repetitsiya damiz o'rtoq. Sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Demak, bir oy hali yana ko'rishmas ekanmiz. Albatta. Omad tilaymiz ishlaringizga. Hamisha omadingiz tabassum qilsin. Hamisha Allohim qo'llasin. Rahmat. Yaxshi niyatlaringiz o'zingizga ham yo'ldosh bo'lsin. Rahmat. Ustoz, Bekzod aka, sizga tilaklaringiz. Avvalambor salomat bo'linglar. Rahmat. Juda ham haqiqatan ham odamlarga yaxshi kayfiyat ulashadigan bir yaxshi bir pozitiv ko'rsatuv ekan. Zo'r TV telekanalida shu Zo'r bekatga o'xshagan zo'r ko'rsatuvlar ko'payaversin. Rahmat. Kattakon rahmat. Hech qachon kasal bo'lmanglar, sog' salomat bo'linglar. Sizlar bilan xayrlashmaymiz, aksincha ko'rishguncha deb qolamiz. Yana bir bora ko'rishganimizdan xursandmiz. Salomat bo'linglar. Zo'r bekati. Hala metro ila keldi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, voy urug'i qolib ketyapti. Urug'i qolib ketdi. Qalbini ur bebelda ko'rdi. Oldilar. Yaxshi yetib olinglar. Yaxshi yetib olinglar. Salomat bo'linglar. Demak, aziz do'stlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz hamkorlari Qalbinur mebel savdo belgisi, Graf 1850 chinnalari, stilistimiz Diyorbek To'xtanazarov va ko'rsatuv ijodkorlari Jo'rag'on Saydamirxonov, Bekzod Botirov, Xondamir Jo'rayev, Og'abek Begnayevlarga alohida tashakkur bildirib qolamiz va bizni musiqiy tarafdan to'ldirib, musiqiy tarafdan bezak berib bizga yaqindan yordam bergan Hojakibar boshchiligidagi Trade Show guruhiga ham alohida minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Aksincha nima deymiz? Ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'linglar. Endi Diyorbek, ketdik konsert repetitsiyasiga. Biz bilan bo'lsangiz aytasiz rahmat. Tat bu zo'r bekat, biz bilan bo'lsangiz aytasiz rahmat. Tat zo'r bekat,